Eng mukammal muloqot usuli bu inson nutqi deb o'ylasangiz, adashasiz. Hayvonlar biz tasavvur qila olmaydigan usullarda muloqot qilishadi. Savanna yaylovlarida fillar zilzilalar yordamida gaplashadi. Siz hech narsa eshitmaysiz. Ammo 10 kilometr uzoqlikdagi boshqa fil yerning tebranishini his qiladi. Okean ostida ko'k kitlar o'z navbatida qo'shiq kuylashadi. Uning ovozi shunchalik chuqurki, u butun okean bo'ylab jaranglaydi. Ikki kit bir-biridan minglab kilometr masofada gaplasha oladi. Suv orqali uzoq masofali ovozli xabarlar yuborish kabi. Ishchi asalari yangilik bilan qaytganda u raqsga tusha boshlaydi. Ushbu chayqalish raqsi boshqa asalarilarga oziq ovqatning aniq joylashishini ko'rsatadi. Masofa va yo'nalishgacha. Xuddi raqsga tushadigan GPS kabi. Yomg'ir o'rmonida shunaqa qush borki, u eshitgan hamma tovushlarni takrorlaydi. Boshqa qushlar, avtomobil signallari, hatto kamera ovozini ham. Bu shunchaki mimikriya emas. Bu men har bir tovushni bilaman degani. Okean tubida esa chiroq balig'i zulmatda gapirish uchun ko'k chaqnashlarni hosil qiladi. Hayvonlar bizning tilimizda gaplashmaydi, ammo ular bir-birlari bilan yanada ilg'or, qadimiyroq va ba'zida odamlar ixtiro qilgan narsalardan ham go'zalroq uslubda suhbat olib borishadi.